İnternet sahifalarida ko'p sizlaring eshitdilaring. Ajoyib bir voqea, bo'lgan voqea tarqatildi. Vodiyda bo'lib o'tgan voqea shu kunlarda. Kichkinagina Hadisha degan qizaloq dugonasining Qur'on kitobi bor ekan. Shu kitobingdan menga ham berib turgun desa, otang ham senga Qur'onni olib bersin debdi. Hadisha sekin uyiga borib onasiga yalinib yolvorib, oyijon, menga ham Qur'on olib bering. Dugonalarimning Qur'oni bor. Ular Qur'on o'qishadi. Menga ham Qur'on olib bersangiz, Qur'on o'qirdim degan ma'noda yalinib yolvoribdi. Onasi sekin ro'zg'or uchun yig'ib qo'ygan pulini mundosinisa 80 ming so'm pul chiqdi xolos. Ota yo'q. Beva ayol farzandni o'zi boqadi, o'zi qaraydi, ro'zg'orga o'zi xarajat qiladi. Nima qilayin endi? 80 ming so'mga Qur'on olsam, Qur'onga yetmaydi birinchidan. Ikkinchidan ro'zg'or qurib qoladi. Deb o'ylanib turib, bandi ojiz qolganda nima qiladim? Allohga yalinib yolvoradi. Joy namozi solib qiblaga yuzlanib, astodin niyat qilib, "Ya Rabbim" deb 2 rakat namoz o'qib, namozdan keyin qo'llarini duoga ochib, yig'lagan hollarda Oyisha, Hadisaning onasi Oyisha uxlab qolibdilar. Joy namoz ustida. Bir payt tushlariga Imom Buxoriy kiribdilar. Imom Buxoriy go'zal bir libosda, qo'llari to'la shundoq kitoblarni olib, uylarini oldim o'tib ketayotgan ekan. Oyisha hayron bo'lib, mundoq qarasalar Imom Buxoriyni oldilarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham ketayotgan ekanlar. Yugurib borib umidvor bo'lgan Oyisha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni quchib bag'rlariga bosib, hojatlarini ayta olmasdan mundik jig'lab yig'lab turaveribdilar. Ichlarida o'zlaricha go'yoki ya Rasululloh, Imom Buxoriyga ayting, sizcham Hadisaga bittagini Qur'on bersinlar, bittagini Qur'on bersinlar, Imom Buxoriyga ayting deb ichlarida o'tkazibdilar xayollarida. Shu payt payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oyishaning yelkalarini silab, "Ey Oyisha, sabr, sabr, sabr" deb 3 marta aytibdilar. Ba'zi aytibdilarki, "Sendek ayollarga tayyorlab qo'yilgan mukofotlar bor" debdilar. Oyisha uyg'onib ketibdi. Bu tush bir bashorati bor. Qizimga Qur'on olib bermasam bo'lmaydi deb yirib qo'ygan pulni olib, qizini yetaklab do'konga boribdi. Kitob do'konga borsa, yoshgina Hadisha jajji qo'llari bilan bir Qur'onni ushlab, bag'riga bosib, "Mana shu Qur'on menga yoqdi oyijon, shu Qur'onni olib bering" deb erkalanishni boshlabdi. Haligi Oyisha onamda qarasa, yig'ib qo'ygan puli Qur'onga yetmaydi. 80 ming so'mga Qur'on bermaydi hozir. Sekin do'konchining oldiga, sotuvchining oldiga boribdi-da, "Iltimos, shu qizim juda ham Qur'onni yaxshi ko'radi. Qur'on kitobi yo'q edi, shu o'qiyman" deb turibdi. "Lekin meni pulim yo'q. Mana shu pulim bor xolos. Bir imkoniyat bersangiz, u 3 oyda ketma-ket sekin-sekin bo'lib-bo'lib to'rasam shuni pulini. Shunaqa imkoniyat qilib bering" desalar, haligi sotuvchimdan qarab turib, Hadishani oldiga boribdi, yosh qizaloqni oldiga borib, Qur'onni mahkam ushlab turgan ekan. "Mabodo qizini seni isming Hadisha emasmi?" debdi. "Ha, ismi Hadisha" desa, haligi qizaloqni qo'llarini olib, o'pib yuzlariga suv yig'labdi. "Shu do'kondagi hamma kitob seniki. Hammasini ol Hadisha. Sen tufayli men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarimda ko'rdim. Rasululloh menga tushlarimda aytdi, Hadisha keladi seni do'koningga. Qur'on so'raydi, Qur'on bergin" deb aytdi. "Ol hammasini, ol hammasingga. Sen barakali qiz ekansan, sen tufayli men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarimda ko'rdim" deb yig'lagan ekanlar.